Hurmatli UFC kuzatuvchilari, mana Ramazon oyining 2-kunida yana bir mijozimizga trend bo'lib turgan modelimizni yetkazib, o'rnatib berdik. Qo'qon shahriga bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli tushdi joylariga ham. Hammasi davchik mexanizmli, o'sha podсветкalik materiallarimiz ham moyishi, bemalol yuvib-yuvib ishlatsangiz bo'laveradi. Matraslari ham mana juda yumshoq qilib 3D qilib ishlangan. Xb baxmal materiallardan. Best mebel. Shkaflarni ham ko'rishingiz mumkin mana. Juda ham chiroyli tushdi joylariga 260 ga 215 shkaflarimiz. Divanimiz matrasi 220 ga 170. Trimomiz 150 ga 170. Mana trimo ham bu необычный turibdi. Shkaflar ichini ham ko'rishingiz mumkin mana. O'rtasi polni polka qilib ishlangan. 5 ta xonasi bor mana, juda ko'p kiyim sig'adi. Bu tomoni o'g'il bolalarimiz uchun kostyumiga, shimiga. Bu tomon jenskiy tomonimiz. Ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Tirs-tirs tarqatib qo'yasizlar, yo'qsa like bosib.